Biza tug'ilib o'sgan Yangi Hayot tumani Do'stlik 2 mavzesida joylashgan 3 xonali xonadonimizni bor yo'g'i 60 ming AQSh dollariga sotuvga qo'yilyapti. Uni обзор ini sizlarga qilib beramiz. Ushbu xonadonimizni tashqarisida kattagina парковка, зеленая зона, частный bog'chalar va maktablar mavjud, kafe, restoranlar ham bor, o'rtoqlar. Endi ichki обзор ini sizlarga qilib beramiz. Xonadonimizni yonginasida ayollarimizni ish bilan ta'minlovchi tashkilotimiz mavjud. Undan tashqari детская площадка va umumiy maydoni 78 kvadratdan iborat 2 ga 6 balkon панельный дом imizda 9-qavatda joylashgan ushbu xonadonimizni boya aytganimdek atigi narxi 60 ming AQSh dollari. Bizga obuna bo'lish efiridan chiqmasin, qo'ng'iroq qiling.